Assalomu alaykum. Sizlardan garajiga xabar. Nexia 2 ni davomini chiqaramiz, chunki bugun Navoiy bozorida Nexia 2 sotadigan odamlar ko'paygan. Nexia sotadigan odamlar ko'paygan. O'shani hisobiga biz Nexia 2 ni ikkinchi qismini chiqarishga qaror qildik. Sizlardan garajiga xabar o'tib obuna bo'lib qolasizlar. Nexia 2 2009-yil qora rusumli Nexia 2 legenda, balonlar yangi, yurgan kilometri sal ko'proq. Uni aytamiz, yashirin sirri deydi, videoni oxirigacha ko'rsangiz bilasiz. Metallari bor. Saslari normal 30% kraska yegan. Salonda yaxshi turibdi. Salonlar joyida, eshiklarda ozroq ishlar bor ekan. Narxini 48 million so'm qilib beraman deyaptilar. 48 million so'm qilib beraman deyaptilar. Aka eng oxirgi narxi qancha qilib berasiz? Eng tushib bergansiz. 45, ha? 44 taman aka aytayapti. 44 qilib beraman deyaptilar. Shu bizlarni orqali chiqsangiz, albatta kelishtirib beradilar 44 million so'mga. Hop, ikkinchi Nexia 2. Hop, Nexia 2 legenda yana bir deydi 2009-yil kapotda, keyin orqa eshikda va orqa bagaj yonida ozroq tashqarisi kraska bo'lgan joylari bor, 30%, 7 kuruk yurgan, metallari bor, ikkita oldi balon yangi qo'yilgan, orqasi eskiroq ekan, lekin u eski bo'lsa ham yangidek bemalol. Ko'rinishlari yaxshi. Salonni ichlar holatlari yaxshi turibdi. Unaqa ko'p xarajat qilmayman. Ozroq bir chexolga xarajat qilib olinsa bo'ldi. Atak qolgan joylari hammasi yaxshi turibdi. Narxini 48 desa, 45 million so'm deyaptilar. Eng og'ir tushib beradigan narxi qancha ekan? O'tib beramiz. Qancha bir? Ha, o'tib beramiz deyaptilar. Gileta bir kelaversinlar. 1-2 million aniq o'tib beradilar. Bemalol. Hop, Nexia 2 2009-yil ozroq va zanglagan joylar kraska bo'lgan, motorlar yaxshi turibdi, holatda metallari bor, hech qanaqa ishi yo'q, hadovoy. Umuman motor cho'ktirmoqda ishi yo'q motorda emas. Shu bilan haydaverasiz. Xuddi shunday mejika pultlari bor. Balonlar yaxshi, rangni o'zi bir alohida, udar ranglar. Sakanamiz ham bir tema deydi-ku. Sakadiskani o'zi bir alohida bir tema. Salonlar chexol qilingan. Qancha yurgan dedi o'zi aka? 2 kuruk yurgan. 2 kuruk yurganga yarasha, lekin normal saslarda turibdi mashina. Eng og'ir tushganingiz 43 bo'lsa beradi. 43 bo'lsa beradilar. 40 ga beraveradilar, mayli bizani o'zimiz chiqqanlarga, bemalol. Nexia 2 2015-yilgi motorlar yaxshigina turibdi. Metallari bor, konsernerlar bor, oddiy luks konserner emas, lekin oddiy yaxshi. Xo'p, 86 ming yurgan, pastda bir kuruk yurgan. Unaqa ko'p ham yurmagan, ko'p yedirilmagan balon misol uchun. Motorlari yaxshi, moy yemagan, boshqa narsa bo'lmagan. Salonlar yaxshi turibdi, bilan sotib qo'ydilar. Bilishimcha, operatorimiz maslahat berdi, sotib qo'ysa tezroq ketadi, yangina ko'rinadi. Haqiqatan 2005-yildan beri bunaqa turish qiyin masala. Aytgancha metan deb bo'lsa, hech qanaqa metallari yo'q, bu gazda yurgan aytgancha. Benzinda, gazda yo'q, benzinda yuradigan. O'zlar adashimiz. Leytlari ham bunga mana kirasi chiroyli qo'ydilar. Zapaska tushmagan, hammasi yaxshi. Narxi qancha deysiz aka? Narxini 80 million so'm ekan. 80 million so'm. Eng tushganingiz? Yebotaga olib bir gaplashib olaylik. Ko'ravering. 86 million so'm. 80 million 86? 76 million. Ha, 76 million so'm. 76
Shunisi? Ha, mayli. 75 ga berasiz bu. Mayli, 1 million aytasiz. Ha, bo'ldi. Biz anomizga chiqilib 75 million so'mga beriladi. Bemalol. Hop, Nexia 2 2010-yil oq sassanasi yaxshi turibdi. Motorlar qilinmagan hadovoy turibdi. Motorlar umuman yemaydi, hammasi yaxshi. Metallari bor. Sassana yaxshi. Tak 3 ko'rib ko'rgandingizmi aka? 3 ko'rib ko'rgan. Balolar sassanasi yaxshi. Yangi emas, eski emas. O'rta holda normal. Bemalol haydab yursalar bo'ladi. Bunaqa jihatingizni almashtirish shart emas. Salonlar esa yaxshi sasanada ideal, bunaqa yomon ahvolda emas, yaxshi saqlangan. Misol uchun 2015 yil bo'ladigan bo'lsa, lekin shu salon yaxshi qaralgan. Hop. Narxini qancha dedingiz aka? Narxini 65 deyapti. 65 deyapti. Qanchaga berasiz? Tushib berasiz mana. Narxga 60 ga beramiz. 60 berasiz. Men hozir qarang, shuni 55 ta siz ham berasiz. Joyida. Misol uchun. 55 ga yo'q. 55 ga. 56. 58 bo'lsa 57 58. 57 yarim mayli. 57 yarim mingga 57 million so'mga dogovor qilsak bo'ladi. Bemalol kelib, agar kimdir qiziqtirgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, kimgadir Nexia 57 yarim million so'm shuni bera olar aka. Beramiz. Bemalol. Yana bir kelsa 57 o'ziga bera olamaydi.